Jizzax viloyatida ilk bor haydovchilik guvohnomasini tasarruf etish uchun nomzod bo'lgan fuqarolarni imtihondan o'tkazish yangi markazi tashkil etildi. Albatta, ushbu markaz hozirgi zamon talabiga asosan, ya'ni raqamlashtirilgan tarzda inson omildan xoli ravishda ish faoliyati ishga tushirildi. Albatta, bu kelgusida yo'llarda sodir etilishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarini oldini olishda muhim bir ahamiyat kasb etadi. Jizzax viloyati imtihon markazi ochilish marosimida ko'rib turganimizdan xursandmiz. Bu markazga bugun jamiyatda ehtiyoj juda katta. Sonomini cheklangan, avtomatlashtirilgan avtodromlarda avtomatlashtirilgan tizimlarda inson omili cheklangan holda imtihon topshiruvchilarni bilim saviyasini tekshiriladi. Markazi demek haydovchilik nomzodlarining o'sha amaliy va nazariy imtihonlar bo'yicha inson omillisiz bilimlarini baholash maqsadida tashkil qilindi. Demek Vazirlar Mahkamasining bir qator qarorlari asosida shu qarorlar talablarini bajarish maqsadida tashkil qilindi imtihon markazi. Yo'llarimizda hozirgi kunda ko'rib turibmiz. Bu transport hodisalari haydovchilarni shu yo'l harakat qoidalarini bilmasligi, harakat xavfsizlik talablarini qo'pol ravishda buzishi oqibatida demek yo'l transport hodisalari sodir bo'lyapti. Eng achinarlisi yo'l transport hodisalarida insonlar, begunoh go'daklar halok bo'lyapti. Imtihon markazi aynan shunday achinarli holatlarni oldini olish maqsadida demak tashkil qilindi. Bu inson omilsiz imtihon markazi imtihon jarayonlari to'liq avtomatlashtirilgan holatda haydovchilik nomzodlarining bilimlarini baholaydi. Ya'ni nazariy imtihon jarayoni nazariy imtihon ko'zda tutilgan holatlar uchun nazariy imtihon va nazariy imtihondan muvaffaqiyatli topshirgan haydovchilik nomzodlar keyingi bosqich amaliy imtihonda demak o'z bilimlarini sinab ko'rib, imtihonlarni muvaffaqiyatli topshirgandan so'ng haydovchilik guvohnomasini qo'lga kiritishlari huquqini beruvchi sertifikatni qo'lga kiritishlari mumkin.